Assalomu alaykum hurmatli O'zbekiston bo'ylab YouTube kanali a'zolari. Biz 2026-yilda uy sharoitida qora tovuq boqish haqida bir video qilamiz mana sizlarga. Xudo xohlasa kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, yangilar bitta like bosib. Mana bu xo'rozni bozordan sotib olganmiz 200 ming so'mga. U vaqtda kichkina jo'ja edi. Endi qichqirishni boshladi. Mana bunaqa jo'jamizdan 13 ta bor. Bular tovuq bo'lib qoldi, lekin kichkina tuxumga kirmagan. 13 ta. Mana bu bitta katta kal. Keyin mana ikkinchi katta kal hamda mana bu don yeyotgan tashqaridagi oq qulalik 3 ta. 3 ta makonimiz tuxumda, bitta mana xorozimiz ishlaydi. 4 ta katta tovuqimiz bor hozirgi kunda. Qolgan 13 tasi kichkina, hali tuxumga kirmagan. Jo'jalikdan o'tib qolishgan mana. Tovuqcha bo'lib qolgan. Mana bunaqa yem idish qilib bersanglar, donlar isrof bo'lmaydi. Uzun qilib qatirib qo'yganmiz. Suv idishda ham mana o'zimiz oddik uydagi bor narsa bilan qo'yilgan. 100 ming so'mga manaqa setka olingan. Ko'rib turgan setkalar mana. Salkam odam bo'yli setka 100 ming so'mga olingan. Mana shu 5,5 metr. Mana shu chekkasidan boshlab hali chekkasigacha. Bu hammasi mana eski o'zimiz uydagi oshiqcha axlatdan chiqqan narsalar bo'lgan. Xullas bu katagimizga 100 ming so'm rasxod qilganmiz. Jo'jalar 30 ming so'mdan tushgan kichkinali vaqtda. Hammasi 30 mingdan tushgan, bitta uni 200 mingga olganmiz. Ona tuxum tug'aman deb yotibdi shekilli, ertamanda bitta tuxum oldim. Kecha tuxum olmaganmiz, bulardan tuxum berishmagan. O'zash 2 ta makon, bitta mo'navim bilan 3 ta. 3 ta katta makon tug'adi xolos. Qolganlari hali tuxumda emas. Kuniga 10 ming so'm rasxod yeydi bular. Kepak, bug'doy, arpa, soya aralashtirib beraman. Kuniga 10 ming so'm yeyishadi. Endi bular ham qolganlari ham tuxumga kirib qolsa, keyin foydasi bilinishni boshlaydi, foydasi ko'rinadi. Endi mana bu joyda xo'p anjan qora tovuq deb qo'yadi bularni, mana ko'rishinglar mumkin. 19-20 ta edi bu ham. Bittasi o'lib qoldi, 19 ta bo'ldi. Qoldi. 19 ta mana shunaqa bor. Bular yana rostmoni kichkina mana. Qaranglar. Xo'rozni qarang, buni qarang. O, nariyada ham 2 ta suyugi tushibdi. Bular hali yerga tuxumga kirmaydi bular. Har kuni video qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yib, bitta videoga like bosib qo'ysanglar, xudo xohlasa bundan buyon har kuni video qo'yib boramiz. Katagimizga 100 ming so'm rasxod qilganmiz. Bu katagan uydagi eski tuski nimalar bilan bo'lgan. 2 dona yangi shifr olingan. Bunga ham 100 ming, bunga ham 100 ming. 200 mingga 2 ta oddiy sharoitda zo'r emas, lekin oddiy katak bo'lyapti mana. Xo'p. Obuna bo'lib qo'yasizlar kanalga.